Qo'limda qolib ketdi senga olgan atirgul. Bugun men uchun boshqacha kun bo'ladi. Nima bo'lsa ham roziligini olaman. Yalang oyoq yoshlik. Eslasam jim, eslasam jim, ko'zlarimga surtgim. Mo'min aka, tinchlikmi? Nima bo'ldi sizga? Man unda bora qolay, ertaga kelaman ko'rgani. Yo'q, to'xta, to'xta, Durdona, ketmay turgin, orqamga o'tgin. Orqangizga? To'g'ri ma'noda orqamga o'tgin, syurprizim bor. Orqangizda syurpriz? O'tgin, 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 iltimos sendan. Hozir. Hozir. Muncha chiroyli. Tavba qildim, keyin kelaman a. Yoqqan bo'lsa xursandman. Endi uzr, bunaqa vaziyatda beraman deb o'ylamovdim man. Yo'q, hech qisi yo'q, rosa yoqdi menga. Ye, bemor. Man sizga necha marta aytdim, gips qotguncha qimirlamang deb. Uzr, uzr, doktor. San? Siz? Kim? Bilasanmi, man seni qancha qidirganimni? O'zingiz chiqib ketdingiz-ku hayotimdan. San o'zing yo'q bo'lib ketding. Qachon kirgandi bu hayotingga? A? Kim bu? Yigitim. Kuning shunaqalarga qolib ketdimi? Kulimga nima qilibdi? Nima qilibdi kulimga, ey мужик? Orqamdan gapirmasdan oldiga o't. Oldiga o't, gaplashamiz. Yo'q, yurgin, man senga tushuntirib beraman. Qatga, qatga. Durdon, qatga, va мужик. Мужик! Mana ham Мужик deb men chaqirdingizmi? Buni tashxisini man ko'rganman. Buning odam bo'lmaydi. Yo'q. Bir umr shunaqa o'tib ketadi. Aka, man sizga zo'r narsalar olib keldim. Nima bu? Sifat shirinligi, maza qilib yermakkada jotib, haligi o't to'nqa yeb o'tirasiz. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Qo'y bularni. O'zing yo'qol. Maraz. Mo'min aka, Ha? sizga bitta gap aytmoqchi edim. Ha? Biz siz bilan birga bo'la olmas ekanmiz. Mana uzugingiz. Baxtli bo'ling. Yo'q, to'xta, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta. Durdona, to'xta, iltimos. To'xta. Hali aflanasan. Hali pushaymon yeysan. Aka, bitta zo'r qiz topib kelaymi, mana shunaqa qarab. Ha? Sizni yangi boshliq chaqiryapti. Nimaga? Tez kiring oldilariga. Tinchlikmi? Uf, nima qildim? Mumkinmi? Mo'min aka? Hali o'zgaraman deganmidim? Who let the dogs out? O'ldirib qo'yasanlar hozir. Ya senga aytyapman. Ya. Yashayapti. Ha, o'zingga kelib qoldingmi? Qani sur bitta. Iltimos, menga ham o'rgating. Qachongacha boshqalardan kaltak yeb yuraman? Boshimni qotirma. Ket bu yerdan. Ustoz! Chek, chek, chek. Pastroq. Tur! Basar! Orqaga, orqaga. Men bir narsani tushunmadim. Yosh bolani tagligini alishtirishimni urishimga nima aloqasi bor? Tezligingni oshirasan. Bolam. Bo'ldi, bo'ldi. Men shaxsan o'zim ham mana shu lalaku bilan tezligimni oshirganman. Xullas kalom, shunaqa paytda yechasan, atasan, kiydirasan, yana maza qilib yotaveradi. Allergiya ham bo'lmaydi. Zamonaviy texnologiyada ishlangan lalaku havo ham o'tkazib turadi. Qachon tayyor bo'laman man? Mana endi urushga o'rgatib, 3 oydan beri qiynayapsiz. Shpagat ozdirasizmi, отжимание qildirasizmi, odam qiynalib ketdi. Urushing, mana urushni o'rgating. Man Urushmoqchimisan? Hujumga otasan. Стойка ga tur. Qani, hujumga ot. Tayyorsan, sen tayyorsan, sen tayyorsan. Iltimos, iltimos, tayyorsan sen. Sen tayyorsan, sen tayyorsan. Tayyormanmi? Ursang bo'ladi. X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door. Bitta kellari. Ustozingni tepasan. Uringlar, bolalar. Jonim ketib ketdi, har doim siz o'tirishsiz. Nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Qo'y, so'yaman seni, so'y. So'yasiz. So'yaman seni. Nima? Bitta shu xo'roz bor, suvay bo'lib yotibdi. To'xta, to'xta, mana bu go'sht bor. Bermayman. Yo'q, so'yam. Ana kimdir qarzni so'rab keldi. Yig'lama, patini yulib tur, patini yulib tur. Nima? Ha? Chaqaloq? Chaqaloqlar? Uzr, adashibsizlar. Sharoitim yo'qligi uchun bolalarimni sizga qoldiryapman. Iltimos, bolalarimga ehtiyot qiling. Manda sharoit bor ekanmi? Ha, bitta bolamni zo'rg'a boqyapman. Uzr lekin. Odamlarga ham hayronsan. Ada, qornim ochdi. Tovuq yeganmisan, bolam? Hozir yeymiz. Yul patini! Bermayman. O'zi tuxum qo'ymayapti. Nima? Uni ham man qilishim kerakmi? Voy, man nima dedim hozir? Pulmi? Ay, qara, bu nimaga yetadi bu pul? Ha? Bularning na yeyishiga, na ichishiga, na kiyim kechagiga nimasiga yetadi bu? Pulingni olaman. Rozi bo'l. Lekin bolalaringni olib ket. Mana u 5 ta dollar. Bitta dollaringni kursi 300 ming so'mdan, xo'pmi? Endi so'yil-u. Yo'q, xafa bo'lyapti. Ada, pul yegim kelyapti. Pul yeyman deysanmi? Ja oshirorma, bolam. Kecha tangani yutib yubording. Hozir ushlab ber. Necha marta tushuntiray seni? Sen iflos eshitib turibsan. Sen mana shu atrofda turibsan. Sen mana sharoitingni qara, zo'rligini. Ha, boq o'zing nima menga tashlab ketyapsan bolalaringni? Men bitta zo'rg'a eplayapman. Qara, nimalarni ishlatishni bilasan sen. Mana lalakuni qara. Mana bu lalakuni qara, bilasan qanaqa bu yaxshida, ha? Ha, mani bolam ko'tiga yara toshib yotibdi. Allergiya berib yotibdi bolamni ko'tiga. Ha, sen bilasan bolalaringni nima ishlatishni. Ha, mana как раз mana o'zing boqqinda mana bu birni va chaqaloqlaringga ishlatasan. Как раз allergiya bermaydi. Xomashyolar nar yoqdan keladi. Biroq ular reklama ham qildiraverasan. Olib ket, men boqmayman bolalaringni. Tur, yo'q. Mana ushlab tur. Ha, iflos. Bo'ldi, aka, qo'shningizga berib yuboraman. Sen ayol kishini ovozida qandoq qilib yozasan? Bo'ldi, aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Мы все дальше живем, курим и пьем. Quyoncha, Hov. qaziysiz? Qazini man ko'tara olmayman. Qara, oying keldi menimcha. O'zi yaqinda to'yimiz bo'ldi-yu. Qaynanalarga farqi yo'q, kelaveradi. Oyi, o'zi yarim kechasi nima keldingiz? He, nima ishing bor? Kelamanda. Kuyovimga sovg'a olib keldim. Sovg'a? PlayStation 5. PlayStation. Man qaysi duolarimda buni qaynona so'ragandim. Rahmat, oyijon, og'ir bo'libsiz, qaynona hayotimizmi? Rahmat. Bo'pti, men boray. Bo'pti. Mayli, oyijon, yaxshi boring. Bekor ketyapsiz. Sen o'ynashmasanmi? Yo'q. Kim bilan o'ynayman hozir? Sanga короче. Достойно o'ynadingiz lekin, kuyov, ha, sochimni oldingiz. Qizim, Ha, oyi. Kuyov, yutdingiz. Endi so'king. Ya, hey, So'king, so'king, so'king. Ahmoq. Ayo, ey. A, mani qo'shib so'king. So'king. Qayerda yuribsiz? Ha, bolalar bilan bilyardda ekanman. Yolg'on gapirmang. Soat 2 da bilyard bor ekanmi? A, yuradi-da. Erkak bo'lgandan keyin yuradi. Adang ham yurganlar, dodang ham yurganlar. Bu ham yuradi. Oyi, siz man tarafmisiz yo kuyovingizmi? Voy, ovozini xunukligini qarang, qanaqa yashayapsiz bu bilan, a? Bunaqa qaynona bitta manda bor-da. Yuring, hozir almashtirasizlar. Yarim kechasi nima Necha kerak? kundan Bor. Kuyovimga ko'p gapirma, o'zim alishtiraman. Ha. Ha, o'zim qilardim mehr hayotim. Kuyov, o'zi sal noto'g'ri lampochka qo'yib qo'yibsizlar-da. Qizim qaramaganda qo'li qiyshiq. Qanaqa lampochka qo'yinglar, oyijon? Mana bu Dusen lampochkalardan ishlatinglar. Kam xarajat, экономичный, uni ustiga ko'zingizga hech qanday zarar yetkazmaydi. Yana kamiga 30 ming soat xizmat ko'rsatadi. Onajonim, biza bilan yashang, xohlasangiz mani joyimda yoting. Jinniroqmisiz? Da. Yaxshimisiz? Rahmat, Xush kelibsiz. Bular sizni yaxshi kutib oldimi? Rahmat, kuyovim juda ham yaxshilar. Shu bitta но tomoni bor ekanda. Yo'q, nima qildi bu? Kuyov, shuncha paytgacha adangizni boshlarini ikkita qilib qo'ymabsizlar-da. Mustafa, kimda bor ekan bunaqa quda? Voy dali, shunaqa hammasi mani kelinimmi? Oyijon, adajon, man ozmoqchiman. Yo'q, rosa. Nima deyapsan? Hech qanaqa ozmaysan. Men shundoqligincha sevaman seni. Oy, oy, oy. Og'zingni yirtaman, bola. Umrim. Dado'z. Ozodga sanmi yo kelinmi? Xafa bo'ladi ham demaysiz, 3 oyda 300 grammga oziladi. Voy, kelinim ozganini ko'rolmay o'tib ketaman shekilli. 100 gram, 100 gram. Onasi obdostam qani, kelin? Voy, voy. Voy. Adajon, uzr. Voy, qayerda tanishgansan o'zi? Andijonda edi. Bir ko'rishda sevgiga hech qachon ishonmayman, hech qachon. Eslasam qayta-qayta sevib qovuraman, ada. Nima? Sevib qolaman deydi. Yana bir sen kabi do'mbon borligiga. Muqaddas. Nima edi? Toshingni ter, urod. Mashq qilig'i ortiqcha bo'lganda, ada. Uni ko'p narsasi ortiqcha lekin. Baribir sevdirdim, ada. Keyin parkka aylangani bordi. Park ma'muriyati haqi qaradi, odamlarning xavfsizligini o'ylamasdan. Keyin marojniy yegani bordi. O'zi ham katta idishda yegan bo'lsa kerak. Siz qachon bildingiz? Bilmasam qachon bildim, topchi qachon bildim? Undan keyin adasini ishxonasiga bordik. O, ana endi qiziq joyga keldik. Qo'sh, qo'sh. Adasi O'zbekistonda 27 yildan beri frigomatik frizerlar bilan shug'ullanib kelar ekan. Ma'lumot o'rnida, ada, frigomatik frizerlari Italiya texnologiyalari asosida ishlab chiqariladi. Frigomatik frizerlarni 25 xildan oshiq modellarini va ularga kerakli bo'ladigan ehtiyoj qismlarini sotib tirikchilik qilar ekan. Keyin ada, Quday sizga atab bitta mashina olib qo'ydi. Yo'q. Bo'ldi, charchab ketdim. Menga emas ekan ozish. Nima deyapsan? Ras boshladingmi? Oxirigacha yetkaz. Og'ziga og'zingni yetaman hozir. Zalatoy qudamni qiziga unaqa gapirma. Kelin, sizni boringizni yaxshi ko'ramiz. Nima olib kelib bering? 50 ta solsa yetsinmi? O'chiraymiz kelin. Hurmatli ayblanuvchi, so'z sizda. Marhamat, gapiring. Qani, mana bolg'am qani? Nimaga olib kelmading? Mani o'rnimga advokatim gapiradi. Biroqdan o'zim hal qilaman. Taqiqlik bilan bu bola o'sha voqea yaralash qo'yib, 169 modda bilan ishlatgan qo'yishni, otasi alkash, onasi zo'rg'a qilib qo'yadi, bolalari bor, yetim. Antena chiqmayapti. O'rtoq sudya, bironta gapiga ishonmang. Hamma gapi yolg'on. Yo'q, ishonish mayli, tushunmayapman. Bular o'g'irlik qilishdan oldindan plan qilgan. Nimaga qaradi? O'sha uni ishlasanglar o'rtoqlaring bilan. Unga so'kmaysanmi? So'kinyapti. O'rtoq sudya so'kiyapti bu ana bu. O'rtoq sudya so'kmaganim yo'qman. Mana dalillarim. Hattoki hamma narsada adashgan bo'lsam ham advokatda adashmayman. Muhtaram sudya, mana dalillarim, mani qo'limda. Ko'rib chiqish mumkin. Yozig'i ham shunaqa-ku buni. Mana. Ya, mo'minlardan o'zim olib ketaman. Yo'q, qorim to'g'ri, rahmat. Amoyim himmat. Sud hukm qiladi. Ayblanuvchi 12 yilga ozodlikdan mahrum qilinsin. Oh, mana. Mana kerak. Mas. Aka qamab tashlayapti-yu. Ya bilmadim, ya men shuncha harakat qildim, xalq tushmagan ish. Ey, qornim to'q deyapman-u. Rahmat haqini beraman. I got you, moonlight, you're my. Ada! Ho! Sizga kelin topdim. Ey молодец, ota o'g'il, o'zim uylantirib qo'yaman. Hey, kelin qayerda? Andijonda. Andijonda? Jon aka to'xtatmay ayton. Va, mana senga Andijon, mana. Ey, qizni manzili qayerda? Uni bilmayman-da. Andijonni kichkina deb o'yladingmi? Mana bu tuboy miya bilan. Andijon katta bo'lsa, otangni ovora qilib yuraversanmi? Yuragim dukulab ketdi-da uni ko'rganimda. Otangga gapirma, gap qaytarma, tushundingmi? Aka, hop, bir minut. Toshkentdan keldinglarmi deyman. Ha, qayerdan bilding? Aka, mana qo'lni движения si umuman to'xtamayapti-da. Aka, o, mat bizni o'g'il yaxshi ko'rib qopti. Aka, bo'ldi, men sizni tushundim. Tilingiz simlar chachiveryapti. Hali bolam bitta qizni yaxshi ko'rib qolgan. Tupoy, qizni manzilini so'ramagan. Qiz andijonlik. Ey, uka, moya, mahanda tortsa anjan qara kevara olmaysan, ism-pisini bilasanmi? Zuhra. Ha, ismi Zuhra. Ha, bo'ldi, Zuhramidi. Shuni birinchi marta o'ngga bitta burilamiz. Baxtlisan, uka, men bilaman manzilini. Kelish. Sovchilikka keluvdik. Sovchilikka? Kimga? Sizda haligi Zuhra degan chiroyli Zuhra? Zuhra. Sevib qopti, xullas. Zuhra? Ha, dadasi. Sen kelishib taniysan? Ha, qadan taniyman. O'shda pinglimda endi birinchi marta ko'rishim. Yo. Bu emas, bu Zuhra emas. Hech mo'ylovsiz yurganmisan? Yo, aka qarang, asabiylashmang. Adam shunaqa kasalliklari bor. Jinni. Xonadonlarga kirib Zuhrani so'rab yuradi. La. Ada. Xullas, yigitni guli. Men madaman. Agar mabodo menga adashib uylanib qoladigan bo'lsangiz, kontra, PlayStation, kompyuter unaqa narsa umuman bo'lmaydi. Yo, endi men Gapni bo'lmang, gapni bo'lganingiz qolyapti. 5 ta oling kuyov bola. 5 ta oling. Xullas, sevga pevga keyin bo'laveradi. Pul topishga yo'l to'lka pul toping. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Ada! Oh! Bu emas, ey. Mana bu gulingiz. Hozir shu gulingizni-chi? Bo'ldi, tushundim. Ya bu emas ekan-u. Ha, bilaman bu emasligini. Tog'amni qizi 3 yildan erga bera olmayapti. Salaytiri dudan. Voy, tog'ingizni qizini boshimizga uramizmi? Bizga Zuhraxon top bering. Harakat bola ekanda bu. Boylama, alamni boynima boylama. Birinchi qor yoqqanda nima qilmoqchisan? Senchi nima qilmoqchisan? Daryo bo'yida bittasi bilan uchrashmoqchiman. Yoshlarni qarang. Bolaringizni qarang, kapalak qilishmabdi. Kapalak ham arvoh kapalak ekan-da. Aka, nima qilganingiz bu? Birovlar onaga zor, siz onangizni qo'rqityapsizmi? Nima deyapsan, u? Bu meni ayolim bo'ladi, og'zingga qarab gapir. Yo'q, avoy, keyin uzr ming bor, men sal adashib ketdim. Qo'lingni ol, birovni xasmi bo'ladi bu. Bir yo'li xasb deyaversa ham bo'lardi. Hayot, yuring biz ham tepaga chiqamiz. Tepadan qo'rqmaysanmi, Shirinim? Qo'rqmayman, Hayot. Tepadan nimaga qo'rqadi? Bir oyog'i yerda bo'lsa, ikkinchi tepada bo'lib turibdi o'zi. Turing, nima ko'rolmaysiz bularni? Voy, nimasini ko'rolmayman buni. Hayot, bular ham 150 yil yasharkan. Muhabbatimizni ham umri 150 yil bo'lsin-a. Papugayni bilmadim, lekin kelining aniq 150 yil yashaydi. Yili papugaymikin? Hayot, biz ham mana shunaqangi shirin farzandimiz bo'ladi. Birdaniga qiz o'g'il. Dadasi, navaramiz kelinga o'xshasa kerak. Ko'rinishi o'xshasa mayli, hayoti o'xshamasin. Bolamizga yaxshi niyat qilib lalakudan olib qo'ydim. Bir razmer chiqqan hozir. Mazza, allergiya bermaydi bolamizga. Mahsuloti chet eldan keltiriladi. Ay, lalaku yaxshi, yoshligimdan beri bilaman. Oho, lalaku dinozavr paytdan beri bor ekan. Adajon, nima ustimdan kulasiz? Между прочим, yoshlaringiz men qilgan ishni qilolmaydi. Hop. Uy dali! Voy! Yordi, yordi kelin lekin. Sizlar faqat saltoni ko'rdinglar. Beling yaxshimi hayotim? Ey, yur, yur, qani. Hech adam uchun sovchilikka boraman deb o'ylamadim. Oy! Ilohi amin. Ilohim. Xush kelibsizlar. Aytmoqchi, kuyov qani? Endi uyat bo'lsa ham aytaman, kuyov mana adamlar. Endi bizda bir qarg'a bor. Sizlarda qishda gullagan daraxt bor ekan. O'sha daraxtga shu qarg'ani qo'ndirsak deb keluvdik mana. Bu kuyov biror joyda ishlaydilarmi yo darmayetmi? Yo'q, yo'q, pensiya olaman. Oldin zavodda ishlaganman. Pensiyasi bemalol bitta oilani tebratgani yetib ortadi. G'alati bo'lishdi. Qizimizni qog'ozga o'ralgan qanday qilib asraganmiz. Ha, mana shu rahmatli Rashidga bermadik-da. Mana bu rahmatli Qahhor bor-ku, o'shanga ham bermadik. Yo'q, yo'q, bermadik, bermadik. Endi urf-odat deganda, anu kelinni qo'lidan choy ichish kerak ekanmi? Xush kelibsizlar. Ataylab ko'k choy damladim davlina uchun. Ha, bu kelinimiz hayajonlanishini qarang, qaltirabdi. Hayajon emas bu, nervdan. Mana menda ham bo'lib turadi. Endi quda, doda, quda doda, doda quda, dadamning qaynotasi, xullas nima desam ekan. Endi mahrga ja gelikmasdir, nima beraylik? Davlani o'lchaydigan bor-ku. O'sha bilan shu dori darmonini o'z vaqtida berib tursalar bo'ldi. Ha, yo'q, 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 beriladi. Unda biz to'yga rozimiz endi. Ha, endi kuyov meni sinovimdan ham o'tish kerak-da. Sinov? Qani kuyov bola, o'tinni bir yoringchi. O'tinga kulyapsanmi? Uzr ada. O'tini yorib yuboraman hozir. Xato qildingiz-ku. Muhimi shu yoshda bo'lsa ham qilyaptilar-yu. Siz qochmoqsiz. Endi qochmaymi? Qocholmaysiz hamda varikozingiz bo'lgandan keyin. Nasib laqabim nima? Testosteron. Ertaga yo to'y. Hozir kelaman, hozir. Ana qilib turing, jonim. Nima desam menga? Kelin ko'nglini olish uchun asalga sifat shirinligidan bunday teqizib og'ziga solib qo'yasiz. Unga yoqadi. Menga aql o'rgatmagin. Yaxshi, yaxshi, botirib yeyman. Zo'r, sifati yaxshi. Bo'l, yoshlarni tinch qo'y. Rahmat. Zireni ochkiyim qani? Ber, kerak, kerak.